To'rdoshlar yaxshimi? Qashqay Yangshalик, Sichuan Chengdudagi Miradiljon men shu. 2-3 oyning yaqinmi Qashqayda bilan turib oldim, bilan mehmon qildinglar. Tinsi tuqqanlimi yaxshi oldimga chiqdinglar, rahmat. 2 kun bo'ldi, Chengduga yenib kelib, yana davomli Shinjongning har qaysi joylariga ikkinchi qo'l ishonchlik bas muvofiq sifat kafolati bilan azam mashinalarni silishga boshlayotdim. Yana bugunning o'zida Sichuan Chengdudan Shinjongning har qaysi joylariga 7-8 ton mashina besib tayyor qo'ydim. Bugunning ishni yo'li chiqdi. Ammo bu tunigan do'yinga 13 800 deb chiqargan Dajong Santana shu ma mashinami Qashqaninki 9 nahiyasi yetib ketdi bizning do'yinni finsi tuqqanimizga. Ammo mashinami keshish beslab bugunning o'zi ishni yo'li chiqdi. Qolgan mashinani besib qo'ydik. Bu mashina bugun mağda to'lib olsang bo'ldi. Davomli Sichuan Chengdudan ikkinchi qo'l bas muvaffaq pokiz ishonchli mashina olganlar men bilan aloqalashsang bo'ldi. Shinjongning har qaysi joylarida muqim shirkat, muqim o'rin, muqim do'kon bajma men solgan mashinaning sutiga ega bo'lgan rasmiyatlarni sil qilolmasanglar vakolatini bijirib mingishib beradigan bolalar bor. Unda bo'lsa keyingi son ko'rishdik. Go'nji qilmaganlar go'nji qilib olinglar, ikkinchi qo'l mashina olganlar inkas rayoniga manga manda mashina lozim Miraljon danglar. Aslida degan mashinani yo'llab turman. Unda bo'lsa qo'llab berganlik rahmat.